Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnik ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan avtomobil, yuk avtomobil, texnika agregatlaringiz bo'lsa, bizga reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Bizda sotiladigan texnikalar, mana bu ekranda ko'rinib turgan, ajoyib sustainada bo'lgan 3 kolsali MTC traktorimiz sotiladi. Traktorning yili 87-yil, motor korobkalari zo'r. Zadnimosda umuman ovoz yo'q, rullar gidravlika. Xullas kalom hamma joy soz holatda ishga tayyor holda turibdi. Bu texnikani olish kerak va minish kerak. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 60 million so'm, ozmas kami bor. Manzil Sirdaryo viloyati Xovos tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va texnikani ustida savdolashingiz mumkin. Bizda sotiladigan texnikalar, mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sustainada bo'lgan MTZ 82.1 traktorimiz sotiladi. Bu traktorning yili 1990-yil, hamma joy soz holatda, aybi yo'q, olish kerak hamda minish kerak. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 120 million, ozmos kami bor. Manzil Andijon viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sustainada bo'lgan 3 kolsali T28 traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning hamma joyi soz holda ishga tayyor holatda turibdi. Bu traktorni 4 kolsali qilish uchun qo'shimcha peridogi ham qo'shib beriladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 20 million so'm, ozmos kami bor. Manzil Surxondaryo viloyati Denov tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizning navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sustainada bo'lgan 3 kolsali MTZ traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning hamma joyi soz ishga tayyor holatda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 80 million, ozmos kami bor. Manzil Samarqand viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Ishlamaydi, avtobus yemaydi, hamma joy naqadi. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sustainada bo'lgan traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning hamma joyi a'lo holatda ishga tayyor holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 55 million, ozmos kami bor. Manzil Buxoro viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sustainada bo'lgan MTZ 80.1 traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning hamma joyi soz holda, ishga tayyor holatda turibdi. Bu traktorni olish kerak hamda minish kerak. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 140 million so'm, ozmos kami bor. Manzil Samarqand viloyati Pastdarg'om tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda sotiladigan texnikalar. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holda bo'lgan T28 traktorimiz sotiladi. Traktorimizning narxi 15 million, ozmos kami bor. Manzilimiz Xorazm viloyati Qo'shko'prik tumani, G'o'zot qishlog'ida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin.
Bizde navbatdagi sotiladigan texnikamiz. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ traktorimiz komplekt sotiladi kultursasi bilan birga. Bu traktorimizning yili 2008, salondan 2009 olingan. Hech qayerda aybi yo'q, zavodskoy holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi komplekt 170 million. Bu traktorimiz alohida holda ham sotiladi, alohida 150 million. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Tarpetka qismi hammasi ideal sostenada turibdi mana. Mana bumlari hammasi o'zi. Ey. Mana bu yon tomonlari mana akkumulyator turadigan joy. Mana shu ichida akkumulyatori bor. Mana. Mana shu holatda ichki sistemasi. Endi tashqariga chiqamiz, xudo xolasa. Mana tashqi ko'rinishi bu. Traktor tashqi ko'rinishi. Mana baloni, baloni yangi. Oldi baloni. Oldi baloni ham yangi, xudo xolasa. 220 gazonli balon qo'yganmiz mana. Mana motor qismi chas. Ulushtira o'zi. Yangi bosganmiz. Qolgan hamma joyi sastina zo'r mana balonlari. Mana. Mana baloni ham yangi. Mana orqa qismi. Mana. Mana orqa balon. Ham yangi. Aşa o'sha traktor aytgan traktor mana shu. Orqa ko'rinishi. Mana yon ko'rinishi aka. Mana. Mana. Yili 2008 2009 olingan. Bu kultivatsiyamiz 70lik kultivatsiyamiz sotiladi zavodskoy mana. Pichoqlari hamma narsasi bor mana. Uyg'ichlarigacha. Ha, bunday ham xuddi shunday. Hamma zavodskoy. Hamma narsa pichoqlari yu, qaldirg'ochlari yu, uyg'ichlari yu. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning holati a'lo darajada, ishga tayyor holatda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 70 million, ozmos kami bor. Traktorimizning yili 96-yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati 3Ko'prik tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning balonlari yangi, hamma joyi soz holda, ishga tayyor holatda turibdi. Traktorning narxiga keladigan bo'lsak, narxi 45 million, ozmos kami bor. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin.